Jim. Xo'p, men o'zimni tashlasam mayli. Faqat oilamni taqdirini o'ylab yashasam u ham mayli. Lekin orqamda kim turibdi? Million odamlar turibdi. Ularning taqdirini kim o'ylaydi? Mashalloh. Lekin Mamit haqiqatdan ham chiroyli joy. Haqiqatdan ham o'sha yillarga bu O'zbekistonni bunday chiroy turistlar ham juda ham ko'p. Qaranglar. Sekin ko'rsatamiz. Qabrmi bu ham? Bu ham qabr ekan. Maqbara. Mavzusiy построенный. Bu yo'g'i ham qabriston. Bu yoqda Amir Temurni ayollaridan biri anaqa ko'milgan ekan. Bu nechta ayol bo'lgan? Voy bilmayman, 1360-yil.